Bir davraga Bahliroa borib qoldim shekilli. Hali ko'p mehmonlar kelishmagan ekan. Ikkita uchta ayollar suhbatlashib o'tirishib, menga qiz kerak, qiz kerak deb qolishdi. Sekin quloq soldim. U ayol aytadilar, qanaqa qiz kerak sizga? O'ranganmi yoki ochiq qizmi deb so'rasalar, yo'q. Menga o'rangan qiz kerak emas. Chunki kollejda ishlayman. Bularni o'rangan qizlarni oldimdan o'tib ketishganda shunaqangi yomon badbo'y hid keladiki, achchiq shunaqa ter hidi, men hayron qolib, bundanmi bekitib olaman deydilar. Unga yondagi ayol ham suhbatga aralashdilar. To'ppa to'g'ri etasiz. Mani qizim svadobniy salonda ishlaydi. Kelin ko'ylaklarni kiydiradi qizlarga. Kelib har kuni ishdan kelib aytadi, voy oyi, bugun 3ta ko'ylak sotdik. Shu 3ta qiz kiyib ko'rdi, bilasmi, xonamiz shunaqa yomon hid bo'lib ketdi. Qizlarimizga ko'ylakni kiydirayotganimda shunaqa badanlardan yomon hid kelayotganini sezib, siz turmushga chiqqaningizda tez-tez o'zingizga qarab yuring, ichki kiyimlaringizni o'zgartiring. Bu yomon hid kelyapti, ochig'i desam, voy opajon, kollejda o'qib yurgan paytimda o'rtoqlarimni kiyimlarini kiyib almashib kiyib yurardik. O'shanda mana shu badbo'y hidli bir kasallikni, teri kasalligini yuqtirib oldim shekilli. Hozir cho'milib chiqsam ham, hozir kiyimlarimni toza kiysam ham baribir hid kelib qolgan. Hamma kiyimlarimni shunaqa qo'llansa hid paydo bo'lib qolgan. Bilmayman, shu teri kasalligini yuqtirib oldim shekilli dedi. Oy, qarang, qizlar kiyim almashib, unikini u, bunikini bu kiyib yurib, mana shu kasallikni yuqtirib olar ekan. Deydi qizim dedilar. Keyingi ayol ham yana suhbatga aralashib, men o'zim tikuvchiman dedilar. Ateliyeda ishlayman. Shu bo'lajak kelinlarimiz ko'ylagiga, sarpalarga material olib kelishadi. O'lchayman, primerkaga kelishadi. Ularni kiydirayotganimda shunaqa yomon hidni sezib qolaman. Ularga ham aytaman, siz kelin bo'lganingizda o'zingizga qarab yuring. Bu yaxshi emas deb aytsam ham innashmaydi. Bir xili uyaladi, bir xili uyalmaydi. Shuning uchun hammaligisini fikrlay bir joydan chiqqancha men hayron bo'lib qoldim. O'zim qiz bola o'stirmaganim uchun, lekin onajonim biz 8 qizni ozoda qilib o'stirganlar uchun hozir nimaga hamma shart-sharoitlar yetarli. Hech kim oldin mana 16 tenga hammomga tushib kelardik. Hozir unaqa sharoit emas. Hammani uyda Allohga shukr o'sha shart-sharoitlar yaratilgan holatda. Nega bu ayollarni fikri bir joydan chiqyapti? Shuning uchun onajonlar qizlarining kiyimlarini hidlab, mana shu 15 yosh, 14 yosh, 17 yosh qizlarni onasi hali 40 ga kirmagan yosh ayollar bo'lishadi. Mana shu kiyimlarni hidlab, nima uchun bunaqa hid kelyapti? Sen kimni kiyimini kiyding? Deb mana shu har kuni shaxsiy gigiyena qoidalariga rioya qilib yurilsagina teri kasalliklarga uchrab qolmasligini o'rgatishimiz kerak. Bu birinchi masala. Bir joyga suvchiligi borgandim, shu ikkinchi kelinimni olishdan avval. Bu jon meni juda ham yaxshi ko'rardilar, juda ham yaxshi tanidilar. Alloh rahmat qilsin, hozir vafot etganlar. Shu ayol keyin navara qizlariga bordim. Sampida o'qirdilar qizlari, bo'lajak shifokor xojona qizingizni so'rab keluvdim desam, voy o'zim o'rgilaysizdan. Endi sizga men rohasini aytaman. Chunki ko'p ehsonlarda siz bilan birga o'tiraman, ko'z-ko'zga tushadi. Nimaga shuni xojona etmagan ekansiz yoki nimaga qizingizga shu narsalarni o'rgatmagan ekansiz, demayman deb men sizga rohasini aytaman. Qizim filologiyadan 5, sangigiyenadan 0 oladigan qizim dedilar. Men hayron bo'lib qoldim. Filologiya 5. San bide filologiya kirarkanmi deyman. Sangigiyena 0. U nima deganlar ekan deb qarab tursam, tushundingizmi dedilar. Filologiya nima fan dedilar menga. Tilshunoslik desam, mana mana shu 5 dedilar. Ha dedim. Shunaqangi gap qaytaradi dedilar. Bitta gap etsangiz 10tasini qo'ndiradi dedilar. Sangigiyena 0 dedilar. Uylarga kirib qarang dedilar. Albatta o'g'lim bir gapman, bir yig'in qilmoqchi bo'lsa,
mardikor ayollarni olib chiqib, ishonasmi, bir hafta uy ko'tarishadi, tozalashadi. Keyin haligi yig'inimiz bo'ladi dedilar. Filologiya 5, sangigiyena 0 deb chiroyli, madaniyatli qilib aytib berdilar. Bu qizimni tili yomon yoki bu qizlarim shalto, naqa ko'p nima deydi? Ozoda emas, demadilar. Chiroyli qilib gapirdilar. Men hayron qoldim. Ha, olasmi dedilar. Yo, ololmayman dedim. Ha, ana dedilar. Men aytdim, o'rgatmayin ekansiz deya xajonatsam. Bu endi qancha gapiring dedilar. Baribir onadan qolar ekan ko'p narsani dedilar. Onasi ham shunaqa dedilar. Onasi filologiyadan 5 dedilar. O'shuncha qizlari ham 5 filologiyadan. Ona o'zini nimani o'rgansa, bolasiga shuni o'rgatadi dedilar. Kelinimda ham sangigiyena 0 dedilar. Ana shu 0 bo'lgandan keyin u qizlariga ham shu 0 ko'rsatkichi ko'rsatadi dedilar. Shu uchun qizlarimiz ozoda bo'lsagina bu hayot bu juda ham murakkab bo'lgan turmush degan bir oilani mustahkamlovchi bir tadbirlarni chiroyli olib ketishadi deb o'ylayman. Bir joyga yana bordim, chaqirayotdilar, "Buljon, bu yoqqa keling, Feruzaxon" dedilar. "Ha, xola poshsha" desam, "Bu yoqqa oshxonaga keling siz" dedilar. "Ha" dedim. "Manda 3ta kelin" dedilar. "Mana 3chalovda ro'zixori bo'lay. Uchchalasini hozir xaladelnikini ochib tekshirib ko'ramiz" dedilar. "Bu kelinimda 3ta qiz o'sibdi" dedilar. "Mana ko'ring endi ahvolni. Siz mana to'satdan mani ko'rgani kelib qoldingiz. Men juda ham ularni yaxshi ko'raman. Nima tez-tez mani chaqirib turadilar, bir gaplashib o'tiramiz. Shunda xaladelnikni ochib ko'rsatyaptilar mana. Irib ketgan, uzi necha oy bo'lgan sholg'om ko'karib ketgan bitta dona salafanda yotibdi. Bitta salafanda irib ketgan bodring, bitta salafanda irib ketgan pomidor, hammasi qora salafanda, tiqib tashalgan. Mana shu deydilar, qiz o'sibdi bu yerda deydilar. Eng yomoni bu qizlar o'sha onasidan hech narsa olmayotgani, bu fojia bo'lyapti deydilar. Mana shu musxonada, mana shu ovqatlar turadigan, odam ichiga kiradigan, ibodatga quvvat bo'ladigan taomlar turadigan joyi mana o'z ko'zingiz bilan ko'ring bularni kirini deydilar. Qachondir ovqat to'kilib ketganmi, qachondir bir nima deydi, o'tda bir go'sht seli oqib ketganmi, hidiga tur bo'lmaydi musxonani muzlatgichi. Endi yuring keyingi kelinimni xaladelnikini ochamiz dedilar. O'tda ham ochdik, o't mayli salchi desa bo'ladigan tartibli bir qiz bir o'g'illar bor ekan keyingi kelin poshanim. Yuring endi keyingi kelin poshamni xaladelniklarni ko'rsataman dedilar. O'tda 4 qiz o'sibdi. 4ta qiz o'sibotgan, 4ta qiz tarbiya ko'rayotgan xonadondagi xaladelnikni ochsak undan-da battar endi etib yetib bo'lmaydi. U idishda murabbo, bu pelada qaymoq, bu idishda muncha ovqat, necha kunlik ovqatlar bo'ladilar. Mana o'g'illarim topib keladi. Bular uval qilib tashagan dedilar. Bu kelinlarni onasi 20 yil nimani o'rgatadi dedilar. Shunchun bu o'zida bo'lmaganligi uchun qiz navaralarim va taqdirini o'ylab kechasi uyqum kelmaydi dedilar. Men aytaman, jon kelin poshsha, men sizni shuncha kelganingizdan boshlab musxona yoki muzlatgich haftada 2 marta yuvinish hammasini bo'shatib yuvish kerak deb shuncha o'rgatsam ham quloqingizga olmadingiz. Mana endi bo'lay bo'ldingiz. 4ta qizni o'stiryapti. Nari kelin 3 qiz o'stiryapti dedilar. Mana endi bularni shu muzlatgichini ko'rdingiz-da, ana endi bularni shkafini, ichki kiyimli turadigan tortmalarini tasavvur qiling bolam dedilar. Mana endi aytaman, bolam, sizlarniki sovchi kelsa qaynanam borlar deb meni chaqirib chiqmanglar.
Men uyalama, bu kız buvuli kızlı iken, bir kadem şunla meşte durarken, nimaga qaramagan ekan degan isnodni nomusima ko'tarolmayman deb aytaman dedi. Chunki men o'zimni nabaralarim bo'lsa-da, men bularni tarbiyasidan qoniqmayman dedi. Mana bitta shu muzlatkich ochganingizdagi ahvolni qarang dedi. Sabzavot saqlanadigan o'zini bir maxsus idishlarini ahvolini qarang dedi. Har doim etamizda tuxum yuvib qo'yib qo'yilish kerak. Yo'q, mana tuxumlarni qarang dedi. Yana boshqa joyga bordim, Feruzaxon. Qizlar to'g'risida gapirmasangiz bo'lmaydi dedilar. Ha, tinchlikmi dedim. Mana yangi kelin oldim dedilar. Bizani uyda hamma kartoshka agar artiladigan bo'lsa ham, bodring artiladimi, nima pochog'i bor bir sabzavot bo'lar, avvali yuviladi dedilar. Chunki yon qo'shnimizda qo'y bor dedilar. Biz yuvilgan toza pochog'ini olib chiqib beramiz dedilar. Lekin mana 18 yosh qizni oldim. Kartishkani arting deb qarasam, shunda loyimini olib artyaptilar. U pochoq loy bo'lib ketdi, loyi kartishkaga urib ketdi. Men aytdim, ha, demak, buni azgina tarbiyalash kerak ekan deb, jonim bolam. Bizda kartoshkalar, mana shu lavlagi bo'ladimi, hammasi bizda yuviladi. Top tozalagan pochoqni biz molga beramiz. Har doim yuvib arting. Buni loy kartishkaga urib ketadi. Mana shu ikir chikirgacha o'rgatganingiz uchun kelinlarga yoqmas ekan dedilar. Hattoki dedilar, mana bu yoqqa keling. Mana bu tog'orada biz ichki kiyimlarni yuvamiz. Mana bu tog'orada mana bu kattalarning ichki kiyimi, bu bolalarniki deb ko'rsatib olaman dedilar. Lekin sizni qarang deydi. Mana hozir hammasi shu krizmi? Ha. Shu 6 kilo bo'ldi, mo'ljallab hozir shuni avtomat mashinaga tiqmoqchisa, ha, tiqmoqchiman. Lekin buni ichida ichki kiyim turibdi, chochuv turibdi. Hammasini aralash, quralash qilib tiqib yuborasizlarmi desam, bizning uyda oyim shunaqa yuvadi deb gap qaytaryapti deydi. Duolarimiz ijobat bo'lishi uchun ozgina shu narsalarga ahamiyat beraylik, onajonlar. Eng yomoni shuki, mana shu qizlarning onasi men bilan qo'shilmaydi, deyim. Qizini yonini oladi. Eng yomoni, eng shu bu fojia, bu qizlarning yonini ona olib, uni urushmasdan bu nihoyatda bir timnoni ostdan kir qidirganlikka yo'yishlik bo'ladi. Yana bir xojona aytadilar. Biz yoshligimizda adajon men yotgani keldim degan gapni yolg'ondan etsak, qani 2 soatdan ortiq o'tirmaysan, yotmaysan. Issiq o'rningni sovutma qizim. Yotib qolish qattan chiqdi deb adajonim urishib berardilar deydilar. Mayatdan biz ham shunaqa 8 qiz hech qachon yotib qolmaganmiz. 2 soatdan oshdimi, onamlar rahmatli gap eshitardilar. Qizingni olib o'tiribsanmi, gap o'rgatyapsanmi deb adamlar xudo rahmat qilsin juda qattiq o'tirardilar bizaga. Desam, bu kelinlarimizni yotib qolishini nima deb baholaysiz dedilar. Ertalab ketadi, qorong'ida keladi. Qachon o'g'lim sho'rlu charchab ishdan o'tib qaynanasinikiga xotinini olib kelguncha o'tiradi, yoki o'g'lim bugun men bora olmayman desa kelin o'sha yerda yotib qoladi, yoki akasi qachon ishdan kelsa o'sha olib keladi. Ko'pincha shu yotib qol, yotganiki degan gaplarni onadan eshitamiz dedilar. To'g'ri. Mana shu narsaga ham chek qo'ysa, yotib qolish nimasi endi? Azada mayli tushunamiz. Mayli, tushunamiz endi, shu shunaqa bo'lib qoldi, bu jon o'tdi yoki adasi o'tdi yoki onasi o'tdi. Lekin boshqa paytda 2 soat mehmon qilinglar qizingizlarni. 2 soat mehmon bo'lish bu yetarli. Biz onamizni mehrlarga to'ymadik, baribir mehrga inson to'ymaydi de. Shuning uchun aziz onajonlar, 2 soatdan keyin qizingizlarni men seni ko'rdim. Juda ham yaxshi ekansan. Qani mana bolalaring ham qonni to'ydi. Bir shikast bo'lmasdan, bir yiqitib qo'ymasdan hech kim uyinga bora qol deb shuna yuborsanglar bo'ladi-yu. Oilasidan tinsin azizlar. O'sha oysa soat 4 da keling degan bo'lsa, 2 da jo'natib yuboringlar. Siz ma'nali ona bo'lasiz oyjonlar.
Mana shu qizimiz, qizlarimiz tinishi uchun bu kichik bir tadbir bo'lsin. Jon onajonlarim, seni jonlarim. Mana shu 15 yosh, 14 yosh qizi bor onalar, bu jonlar meni gapimga qo'shilishadi, lekin mana shu qiz o'stirayotgan onalar, 40 yoshgacha bo'lgan onalar ko'pincha mana gapimga qo'shilishmaydi. Agar ma'naviyatlari bor bo'lsa, saviyalari baland, salohiyatlari kuchli bo'lsa, meni gapimni inobatga olasizlar. Olishadi va qizlarimizga chiroyli tarbiya beraylik. Ichki kiyimlarga ahamiyat bering. Birovni kiyimini kiymasin. Mana shu musxona bo'ladimi, uy tutishlarini, uydagi shkaflarni ichini hammasini badastir qilib qo'yishni o'rgatinglar oychalar. Chunki men mana shu bolalarimga uy olish uchun ko'p uy sotiladi, uy sotiladigan uylarni borib ko'rganimda voy judayam xafa bo'lib ketardim-da uylarni tutishligidan. Endi majburman yotoqxonasiga kirishga, mehmonxonasiga kirib ko'rishga. O'shanda shu nahotki shu muslimani uyi, nahotki shu uyda erkak yotadi, shu tabiati shuna ko'tarib o'rganib ketar ekan. Biz 24 yil, 25 yil o'g'illarimizning tabiatini toza qilib, oppo o'rinlarda katta qildik. Endi uylangandan keyin o'sha dazmol qilinmagan o'rinda yotishga, o'sha dazmol tegmagan ichki kiyimni kiyishga o'rganib ketar ekan erkak. Bizi o'g'illarimizni shunaqangi bir o'zligiga moslashtirib olishadiki, hayratda qolasiz deb.